Assalomu alaykum, hurmatli taqdimot muxlislari. Maktabgacha ta'lim tarixi mavzusidagi taqdimotimizni boshlaymiz. Yurtimizda 19-asrning 80-90 yillarga kelib, maktabgacha ijtimoiy tarbiya tizimini vujudga keltirish g'oyalari yetila boshlandi. Aynan shu davrda, ya'ni 19-asrning 80-90 yillarida yashab ijod etgan ma'rifat ziyolilarimiz, mana shu ayollarning o'sha murakkab vaziyatda, murakkab jarayonda og'ir ahvoli va bolalarning nazoratsizligini e'tiborga olib, aynan bu dolzarb masalaning yechimini izlay boshlashdi. 1872 yilda Turkistonda tuzilgan jamiyati xayriya tarkibiga kirgan ziyolilar vakillari tomonidan miskinlar uylari, tunash joylari va ilk tug'ruqxonalar bilan birgalik bir qatorda ota-onasi bo'lmagan bolalar uchun ham dastlabki bolalar uylari tashkil etildi. 1891 yilda mana shu bog'dorchilik jamiyati tomonidan Toshkent istirohat bog'ida maktabgacha va kichik maktab yoshidagi bolalar uchun bolalar maydonchasi ko'rinishidagi birinchi bolalar bog'chasi tashkil etildi. Va bu bolalar bog'chasida aynan gulzorlar tashkil etilgan bo'lib, bolalar ushbu gulzorlarni parvarish qilish bilan shug'ullanishgan. 1896 yilda esa Turkiston vasiylik kengashi tomonidan aynan yasli deb nomlangan bolalar bog'chalari ham asta-sekin tuzila boshlandi va bu yasli ishlarini nazoratchi, uslubchi ayol boshqargan va uning yordamchi xodimlari ham bo'lgan. 1903 yil fevral oyida esa Toshkentda oilaviy ta'lim tarbiyaviy to'garak tashkil etilgan va bu ushbu to'garak ikki xil guruhda, ya'ni 4 yoshdan 6 yoshgacha va 6 yoshdan 10 yoshgacha bo'lgan bolalar guruhlarida tashkil qilingan bo'lib, ushbu guruhlarda bevosita bolalar raqs to'garagi, qo'shiq kuylash to'garagi, loy va plastilinlardan narsalar yasash, gimnastika mashqlari bilan jadval asosida shug'ullanishgan. 1909 va 1910 yillarda ulkamizning ayrim shaharlarida asta-sekin xususiy bog'chalar tashkil qilina boshlandi. Va bundan biz ko'ramizki, maktabgacha ta'lim tashkilotida tashkilotlarining tarixida aynan xususiy bog'chalarning ham o'rni bevosita bir o'ziga xos yondashuvga egaligini ko'rib o'tamiz. Ijtimoiy maktabgacha ta'limning vujudga kelish jarayoni asosan 1917 va 18 yillarga borib, aynan shu davrlarga borib taqaladi. Uning taraqqiyot bosqichlari ham 1917 va 18 yillar va undan keyingi davrlarga bevosita bog'liq hisoblanadi. 1917 yil 20 noyabrdagi Xalq ma'rifi komissarligi deklaratsiyasida maktabgacha ta'lim muassasalarini tashkil etish, shu sohadagi mutaxassislarni, sohadagi xodimlarni tayyorlash va eng muhimi bog'chalarni yanada takomillashtirish, xotin-qizlarni ijtimoiy hayotga jalb etish masalasi bo'yicha ilk qadamlar qo'yildi. 1918 yilda Turkistonda aynan Xalq ma'rifi komissarligi qoshida ilk marotaba maktabgacha ta'lim bo'limi tashkil etildi. Bu davrda ulkamizda mahalliy aholidagi umuman bolalarni aynan shu qiyin vaziyatda bog'chalarga qamrab olish jarayoni juda ham murakkab bo'lgan, ularni jalb qilish, qamrab olish biroz mushkul bo'lgani uchun albatta, jarayonga mos ishlar olib borilgan. 1918 yilda Toshkentning eski shahar qismida 4 ta bog'cha, o'zbek guruhlarida bog'chalar tashkil etilgan. Birinchisi Shayxon Tohir dahasida, ikkinchisi Xo'ja ko'chasida, 3-chi bog'chamiz Ko'kcha dahasidagi Langar ko'chasida va 4-chi bog'chamiz Beshyog'och dahasida tashkil etilgan. Va bunday muassasalar Samarqandda 2 ta bolalar bog'chasi va 3 ta bolalar uyi misolida ko'rishimiz mumkin. Maktabgacha ta'lim tariximizni bugungi kunga bog'laydigan bo'lsak, uni o'ziga xos bir tarixidan kelib chiqib bugunga bog'laydigan bo'lsak, mana bugun next avlod, next ta'lim, next pedagog deb biz mana shu g'oyani ilgari surishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Ya'ni next avlodda biz kelajak avlodni
ko'ra olamiz. Albatta, buni biz mana hozir aytganimizdek tarix bilan bog'lagan holatda. Next ta'limmi? Qani bugungi kunda bolalarning aynan mana shu maktabgacha yoshdagi bolalarning ta'lim-tarbiya jarayonlarini bugungi kunda qay darajada ekanligi va kelajakda qay darajada bo'lishini ko'ra olamiz va next pedagog kelajakdagi mana maktabgacha ta'lim tashkilotlarimizdagi tarbiyachilarimizning qay darajada salohiyatini ko'ra olishimiz mumkin. Buning uchun biz 3 ta savolga biz javob beramiz. Nima uchun va nega aynan va qanday yo'llar bilan buni bu darajaga erishamiz. Ya'ni bunda biz bu erishish yo'llarimizda bugungi kunda xorijiy tajribalarga tayanishimiz, biz mana shu sohani rivojlanishiga o'z hissamizni qo'shishimizga katta bir turtki bo'ladi. Bunda mana shu STEM texnologiyasini, STEM ta'lim texnologiyasini aynan maktabgacha ta'lim tizimiga, sohasiga tatbiq qilish bizni mana shu maktabgacha ta'lim sohamizni rivojlanishiga, ya'ni tarix bilan birgalikda, kelajak bilan birgalikda bir uyg'unlikda rivojlanishiga bir katta bir poydevor bo'lib xizmat qiladi. Ya'ni bu jarayonda biz STEM ta'lim texnologiyasida birinchi STEM, ya'ni Science, Technology, Engineering, Mathematics, ya'ni STEM bo'lib, keyin asta-sekin u STEM shaklida rivojlanishini ko'rishimiz mumkin. Bu jarayonda, ya'ni 2015-yilga kelib STEM, ya'ni art qismi qo'shilgani ushbu ta'lim texnologiyasida bu juda ham katta o'zgarishlarni yasadi va bizga asta-sekin bu xorijiy ta'lim texnologiyamiz, aynan bu STEM ta'lim texnologiyasi Amerika davlatida tashkil etilgan bo'lib, Amerikada juda ham bu samarali yutuqlarga erishilgandan keyin butun bir davlatlarga ommalashtirila boshlandi va bizning ham bu jarayonda O'zbekistondagi maktabgacha yoshdagi bolalarni ham bu ta'lim texnologiyasiga tayyor ekanligi, buning har bir sohasi bo'yicha bilimlar olishiga ularning qiziqishi, layoqati borligini biz ko'ra olamiz. Ya'ni bunda aynan tadqiqot ishimiz davomida biz art qismini oldik, ya'ni ijodkorlik. Maktabgacha yoshdagi bolalarning san'atdagi, umuman har bir sohadagi ijodkorligini biz o'zimizga asos qilib oldik. Ya'ni STEM ta'lim texnologiyasini rivojlanish tarixida biz mana shu juda ko'p izlanishlarni o'rgandik va bu jarayonni biz STEM ta'lim texnologiyasini biz integratsion ta'lim texnologiyasi deb ham biz o'zimizga tushunib tadbiq qila boshladik. Va bu jarayonda, amaliy jarayonda shu narsani ko'rdikki, bolalar ushbu ta'lim texnologiyasidan o'ziga xos qiziqish bilan, ishtiyoq bilan, bor kuch qobiliyatini, layoqatini mustaqil faoliyatlarda ko'rsata boshlashdi. Albatta, bunda bolalarning mustaqil faoliyatida kreativ yondashuvi, tanqidiy fikrlashi yaqqol ko'rina boshlandi. Va bugungi kunda mana prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning 2016-yil 29-dekabrdagi 27.07 sonli 2017-yildan 2021-yilgacha maktabgacha ta'lim tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorini biz ko'radigan bo'lsak, mana shu yaqin 5 yil ichida, mana hozir biz 2021-yilda sizlar bilan yuzma-yuz ko'rishib turgan bo'lsak, mana shu 5 yilni ichida maktabgacha ta'lim sohasida juda katta o'zgarishlarni, juda katta qilinayotgan ishlarni, samarali ishlarni, islohotlarni ko'ra olishimiz mumkin. Ya'ni bu jarayonda biz shu bilan birgalikda aynan 2017-yilda juda katta bizda o'zgarishlar, islohotlar bo'ldi. Ya'ni 2017-yil 30-sentyabrdagi 33.05 sonli O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha ta'lim vazirligi faoliyatini tashkil etish to'g'risidagi farmonda bevosita bizni maktabgacha ta'lim tizimimiz xalq ta'limi tizimidan alohida ajralgan holda o'zining bir samarali faoliyatini kengroq yo'nalishda amalga oshirildi. Ya'ni ajralib chiqib, o'zining maktabgacha ta'lim vazirligi tashkil etildi. Va bu jarayonda biz sohadagi barcha o'zgarishlarni mana shu farmondan keyin tubdan izlanishlarni yanada takomillashtirishni
ko'zda tutdik. Ya'ni 2020-yil yana bugungi kunda 22-dekabrdagi 802-son maktabgacha ta'lim va tarbiyaning davlat standartini tasdiqlash to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qarori ham bizni kundan kunga ushbu sohadagi rivojlanishni, taraqqiyotni, eng muhimi mana shu maktabgacha ta'lim sohasida zamonaviy yondashuvlar, innovatsion texnologiyalarni ushbu sohaga tatbiq qilishga keng yo'l ochdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Va shu bilan aytib o'tamizki, bugungi kunda mana shu tadqiqot ishida o'rganib chiqdikki, mavzuning dolzarbligi, ya'ni maktabgacha ta'lim tarixi va bugungi kun bilan bog'liqligini biz aynan va shu bilan birgalikda xorijiy tajribalar bilan bevosita bog'laganimiz mavzuni mukammal tarzda ekanligini ko'rsatadi. Ya'ni bunda biz bevosita Janubiy Koreya, Yaponiya davlatlari, Amerika, Fransiya davlatlaridagi bir zamonaviy yondashuvlarni o'rganganimiz bizga mana shu mavzuni yanayam bir dolzarb ekanligini ko'rsatdi. Ya'ni aynan maktabgacha ta'lim tizimida biz mana shu ta'lim texnologiyalarini qo'llab biz shunaqa jarayon olib borishimiz kerakki, bolalarni tanqidiy fikrlashga o'rgatish, ularning kommunikativ ijodkorligini shakllantirish, ularni aqlli bilish jarayonlari bilan bevosita mustaqil faoliyatini, amaliy faoliyatlarini hamohang tarzda olib borishni biz aniq bir maqsad qilib belgiladik va bu ushbu maqsadlarimizni mana shu yuqorida keltirilgan tarixiy jarayonlar va bugungi kundagi zamonaviy yondashuvlar bilan chambarchas bog'liqligini va yagona bir integratsion ta'limni tatbiq qilishni rejalashtirdik va bunga biz ijobiy natijalar bilan erishdik. Albatta, bizni maktabgacha yosh davrimiz 3 yoshdan ilk yosh davridan to maktabga chiqqungacha bo'lgan davrni o'z ichiga qamrab oladi. Ya'ni bundan ko'ramizki, ilk yosh davrimiz tug'ilgandan to 3 yoshgacha bo'lgan davr va 3 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan davr maktabgacha yosh davri hisoblanadi. Biz mana shu yosh davrida biz bolalarni har tomonlama yetuk, barkamol, zamon talabiga javob bera oladigan, eng muhimi bolani sifatli maktab ta'limiga tayyorlashni va maktabda muvaffaqiyatli o'qib ketishiga biz zamin poydevor yaratishimiz kerakdir. Va biz shu maqsadni tadqiqotimiz davomida ushbu maqsadga erishdik va o'ylaymizki, kelajakda ham mana shu next avlodda biz o'ylaymizki, mana shu yosh avlodni amaliy kreativ faoliyatga undashni kelgusida ham rejalashtirib qo'ydik. Ya'ni STEM ta'lim texnologiyasi orqali biz ushbu jarayonni ta'lim tizimiga kiritdik va biz o'ylaymizki, shunday bir xulosa qilishimiz mumkinki, maktabgacha ta'lim tizimida mana shu uning kelib chiqishi, uning rivojlanish taraqqiyot bosqichlari va bugungi kunda xorijiy tajribalarga tayangan holda rivojlantirish bolani texnika va texnologiya shiddat bilan rivojlanayotgan bir davrda bolaning bilish jarayonlarini, aqliy rivojlanishini, kommunikativ faollik va ijodkorligini rivojlantirish, uning tanqidiy fikrlashini yanayam fikrlashiga biz keng yo'l ochishimiz uchun mana shu bugun tadqiqotimizda ilgari surgan ta'lim texnologiyalari, zamonaviy ta'lim texnologiyalari juda ham samarali foyda beradi. Va biz shuni aytib o'tishimiz kerakki, bolani haqiqiy maktabgacha yoshdagi bolalarning rivojlanishida uning mana shu
rivojlanish sohalari kompetensiyalari va umumiy muhim kompetensiyalari mana shu yuqorida aytib o'tgan har bir jarayonlarni biz o'z o'rnida olib borsak, albatta bu samarali natijaga erishganligimizni ko'rsatadi. Ya'ni xulosa qilib shuni aytishimiz mumkinki, maktabgacha ta'lim tarixi bu juda ham uzoq, o'ziga xos bir davrga ega va ushbu maktabgacha ta'lim tarixini biz qancha o'rgansak, soha mutaxassislari va bo'lajak mutaxassislar qancha o'rganib, ichiga izlanib kirsak, biz shuncha uning bir o'ziga xos jihatlarini o'rganamiz va buni biz kelgusida next avlod sifatida, next pedagog sifatida next ta'limni bir samarali tatbiq qilishda o'zimizni hissamizni qo'shgan bo'lamiz. Va o'ylaymizki, mana shu maktabgacha ta'lim tarixiga alohida e'tibor bergan holatda biz bugungi kunni va kelajakni ko'ra olsak, o'ylaymizki, ishimizda ham yuksalish va o'ziga xos bir renessans, maktabgacha ta'lim tizimidagi bir renessans davrini ko'ra olamiz. Maktabgacha ta'lim mana shu tarixini o'rganish jarayonida, umuman tadqiqotimizni o'rganish jarayonida biz tajriba sinov bosqichlarimizni biz 3 bosqichda amalga oshirdik. Ya'ni bu 2018-yil tayyorgarlik bosqichida, 2019-yil shakllantiruvchi bosqich va umumlashtiruvchi bosqich 2020-yilda belgiladik va biz buni umumiy xulosaga kelib o'ylaymizki, bu tajriba sinov bosqichlaridan erishgan natijalarimizni kelgusida butun bir respublikamizdagi maktabgacha ta'lim tashkilotlariga tatbiq etish, bu jarayonda bolalarning ijodkorligi, tanqidiy fikrlashini chuqurroq o'rgangan holda bolalarni asta-sekin STEM ta'lim texnologiyasida ishlashga, amaliy faoliyatda erkin, mustaqil holda ishlashga o'rgatish va biz kelgusida o'ylaymizki, mana prezidentimiz tashabbuslari bilan prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablar tashkil etildi. Bular hammasi STEM ta'lim asosida bir zamonaviy bir kommunikatsiya sharoitlarida bolalar tahsil olishmoqda. Biz o'ylaymizki, maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ham mana shu STEM ta'limiga yo'naltirilgan maktabgacha ta'lim tashkilotlarini biz shakllantirishga bir poydevor qo'ygan bo'lamiz. Ushbu tadqiqotimiz davomida biz shunday xulosalarga keldikki, ya'ni aynan maktabgacha yoshdagi bolalarni har tomonlama barkamol mana shu rivojlanish sohalari kompetensiyalari va umumiy muhim tayanch kompetensiyalarini shakllantirgan holatda barkamol etib rivojlantirish uchun biz muhim xulosalarni belgilab oldik. Bunda shu narsaga e'tibor berdikki, aynan mana shu mana ushbu sohamizni tarixiga alohida nazar tashladik va bugungi kunda qay darajada ekanligi va kelgusida qay darajada bo'lishini biz bugun yaqqol tadqiqotimiz davomida ko'rib aniq bir xulosalarni belgilab oldik. Ya'ni biz maktabgacha ta'lim tashkilotlarida har bir yosh guruhlarida bolalarni mana shu STEM ta'lim texnologiyalari asosida, ya'ni xorijiy tajriba asosida biz zamonaviy yondashgan holda STEM ta'lim texnologiyalari asosida bolalarni har tomonlama rivojlantirish, ularning kommunikativ faolligini, kommunikativ ijodkorligini va eng muhim ularni tanqidiy fikrlashini, dunyoqarashini shakllantirishni ko'zda tutdik va ma'lum darajada o'sha jarayonni amalda ko'ra oldik. O'ylaymizki, shu bilan birgalikda mana shu maktabgacha yoshdagi bolalarning bevosita mana texnika va texnologiya shiddat bilan rivojlanayotgan bir davrda ularni mana shu har tomonlama rivojlantirish, ularni mana shu bugungi kunda mana shu mediaviy ular shunaqa qiziqishadiki, ular har bir jarayonni mana shu texnika, texnologiya bilan bog'langan holatda har bir jarayonni qabul qilmoqda. Demak, biz shunga mos ravishda o'zimizning ta'lim tarbiya jarayonimizni ham rejalashtirib olishimiz
керек болады. Ва біз мутахайслар өз үстімізді тіммай ізләнішлер олып баршымыз, методик адабиотлар білән чүкіррақ өргенішіміз біз Аллоҳида бір тавсия сифатида келтіріп өтішіні мақұл көрдік. Шуның білән мәктепкеші талым тарихы мавзусыдегі тақдымотымыз өз нұхайасыға етті. Итбарыңыз үшін рахмат.